2000-yilgacha O'zbekistonda 6000 ta kutubxona bo'lgan. Hozir 250 ta saqlanib qoldi. Yana eng yomon jaholatimiz nima, bilasizmi? Ota onasi o'lgandan xursand bo'lyapti-da, kitoblarni qog'ozini tashlab berib, ilmni xor qilish. Ilmni xor qilib qanaqa qilib yuksalish mumkin? Bo'lmaydi narsa. И kitobida yozib qo'yibdi, xafa bo'lmanglar, bular juda kuchli gaplar. Va bular osonlik bilan olmadim. Qog'ozni narxini oshganini tualet qog'ozidan bilgan insonlar, o'ylayvering, ular qayeri bilan o'ylashini. Nima millatga aylandi? Kitob sotib o'tiraman-da, qarang, bir kuni 30 000 so'mlik kitob sotdim. 30 000. Mana agar баклажка tersam, ko'proq pul topaman. Vagonga chiqsam, ko'proq pul topaman. Yonimda bir ayol o'tiradi. Sal teparoq. Gadoychilik qildida, 1,5 million so'm pul topdi. Undan ham ko'proq pul topdi. Yomon alam qildida. Nimaga, bilasizmi? Diogen buni ham keltirib bergan, hammasi kitoblarda yozilgan. Diogen aytadi.